Katta oilalar uchun bir лист barakali chiqadigan, ichlari berch bo'lib qolmaydigan воздушный pirog o'rgataman. Qo'rqmasdan pishiravringlar. Retseptim 100% ishonchli. 4 ta tuxumga 2 piyola shakar solib, eriguncha венчик da yo mikserda ko'pirtirib olasiz. Ketidan 2 piyola qatiq, 1,5 piyola yog', oddiygina uydagi semechka yog'dan. Ketidan choy qoshig'ida чайный soda solib, yaxshilab aralashtiramiz. Bir xil massa bo'lgach, 4 piyola un solasiz. E'tibor bergan bo'lsanglar, masalliqlarni tarozida o'lchash shart emas. Bittagina katta piyolangiz bo'lsa bo'ldi. Albatta unni elab-elab soling. Quyuqligi mana shunaqa bo'ladi va лист imizga quyib olib, tekislab chiqamiz. Ustini chiroyli bezatish uchun bir piyolasini olib qoldim va yarim qoshiq kakao solib, aralashtirib, ustini chiroyli qilib bezab chiqdim. Bunaqa qilish shart emas, o'zingizni xohishingiz. Man yeganda ham, stolga tortganda ham chiroyli bo'lsin deb shunaqa qilib bezatdim. 180 gradus qizigan duxovkada 40 daqiqa atrofida pishirib olasiz. Elektr pechlarda bundan pastroq gradusda pishirasiz. Obuna bo'lishni unutmang.